Hali eshiklarga borganda сумка ko'tarib turadigan bolalar ko'rganmisizlar? U odamlar aytaveradi, buni ishi oson, u ham yo'q. U ham oson ish emas, to'g'risi. Men shu paytgacha bitta kurtkani yo'qotib qo'ymaganman, telefonlar tushirib qo'ymaganman. U qo'rqar ekan deb aytsa, yo'q, men просто toqatim yo'q yozuv chizuvga. Umuman urushib yozuv chizuv, keyin haligi bor militsionada bir 12 ta xonaga kir. Почерк im xunuk. Ana shuning uchun bunday bitta so'zsa ham oldimda bunday qarayman, eng baquvvatini ko'rib turib, sen mo vujudi iqbolingga minasa deb so'kdida, sen bir yaralish tarixingga nimadir dedida, shu deb turaveraman to'g'risi. Men Jean Klod Van Dammidim to'g'risida. Bolalar ham keladi bunday kelib, yo ishkalon meni mana deb desa, sen o'zi ana shunaqasanda o'zi, sen ja unchalik emas, 15 ta ekan, mana shunaqa qarasan deb qo'yaman. Men uyga borib olib nima qilaman to'g'risi? Nima, tez yuguraman to тупик mahallaga kirib qolsa, nima, tosh yo'q bo'lsa, брусчатка ni ko'chirgunimcha tepalashaveradi. Nima, Expecto Patronus deymanmi Garri Potter senga cho'payib shu olib.